ruxsat qilsam. Bu laktoza. Bu laktoza. Endi saxaroza deysa, boya aytganimdek, saxaroza qaytaruvchanlik xossasi yo'q. Nima uchun? Hozir shuni ko'ramiz. Saxarozada ham bilasizki, xuddi shunaqa bir molekula nima? Bor tarkibida bir molekula glukoz va bir molekula fruktozasi bor, to'g'rimi? CH2OH. Mana xuddi shunaqa CH2OH. Demak, bu yerda ko'rasizlar, glikozid guruhlari hammasi bemalol bo'sh. Reaksiya kirishib ketadi. Lekin bu yerda esa, bu yerda saxarozada, ya'ni saxarozada bu esa laktoza, to'g'rimi? Laktoza. Saxarozada qaytaruvchanlik xossasi yo'q. Nima uchun? Mana bu glikozid bog'i band bu reaksiyaga kirisha olmaydi. Tushunarlimi? Mana reaksiya kirisha olmaydi. Uglevod bo'ladi. 1, 2, 3, 4 ta boyaqasi valentligi. Mana glikozid guruhi CH2OH bilan band bo'lganligi sababli bundan qaytaruvchanlik xossasi yo'q. Maltozada ham, laktozada ham, glyukozada ham qaytaruvchanlik xossalari bor. Ular bemalol reaksiya kirishsa, kuprin 2O hosil bo'ladi qizdirgandan keyin. Ya'ni mana bu narsa kuprin OH2 birdaniga parchalanib suv va xuddi shunaqa. Endi 2 molekula. Endi shuni isbotlab berish uchun biz Tromer reaksiyasini bajaramiz. Tromer reaksiyasida ishqoriy muhitda ular qaytaruvchanlik xususiyatlariga ega bo'ladi. Ya'ni nima qilamiz? Ularga ustiga, ya'ni 1 ml yoki 2 ml oladigan bo'lsak, 2 ml uglevoddan olamiz. Uglevod. Glukozami, laktozami, maltozami, saxarozami qaysi birdan bo'lib chiqqanda, birinchi navbatda 2 ml o'sha eritmadan, kerak bo'lgan eritmadan olamiz. Ustiga esa 20% ishqordan qo'shamiz. Qo'shib yaxshilab aralashtirib olamiz-da. Aralashtirib keyin ustiga esa qo'shib bo'ladi ustiga. 5-6 tomchi kuprin yo'q, sulfat. CO4dan, ya'ni 5%dan. Tomizamiz 5%dan. Tomizib, keyin ularni qizdiramiz. Qizdirgan paytimizda glukozada ham zarg'aldoqrang hosil bo'ladi. Laktozada, maltozada ham zarg'aldoqrang hosil bo'ladi. Yagona saxarozada zarg'aldoqrang hosil bo'lmaydi. Chunki bunda qaytaruvchanlik xossasi yo'q. Chunki glikozid bog'lari erkin emas, band. Shu sababli bunda qaytaruvchanlik xossasi yo'q. Tushunarlimi? Endi hozir ish bajarib ko'rsatadigan bo'lsa, bu birdaniga qaytaruvchanlik xossasini tiklab oladi. Bir tomchisida ham. Tushundinglarmi? Shuning uchun bularga qo'yilgan pipetka har bittasi o'zining pipetkasi o'zida turishi shart. Shu bilan birgalikda, demak, ishqor har bitta guruhga beramiz ishqor beramiz. Hozir men sizga ko'rsatamanki, hamma o'zi bajaradi. Demak, ishqorimizni ko'rasizlar. Demak, har bittasiga biz mililitr maltoz oladigan bo'lsak, mana 8 gacha olib borib olamiz-da, ras. Birinchisiga maltoza soldik. Maltozani solib, uni joyiga qo'yib qo'yamiz. Keyingisiga esa laktoza. Hammasi izoh bir azmandan tengroq bo'lsin deb.
Glukoza bundoq qilmasak. Uchinchisi esa sahar hisoblaymiz. Hammasiga 2 ml uglevodlardan hisob chiqdik. Bir xilda qilib. Bir xilda qilib ishqordan qo'shamiz. Xuddi shunaqa 2 ml dan ishqor hisob chiqaramiz. Tak, buni qisqani buni. Tak. Так. Ishqordan soldik. Yana joy qo'yib qo'yamiz deb. Hammasini bitta-bittasiga aralashtirib olamiz. Maltoza, laktoza, saxaroza va glukoza. Har bittasini ustiga, demak, hisob chiqamiz. 5% sulfatdan 5-6 tomchi dedik, to'g'rimi? Maltozamiz, laktoza, saxaroza, va glukoza. Bundoq qarasanglar, deyarli hammasi bir xil rangda. To'g'rimi? Hozir esa ularni sekin qizdiramiz. Maltoza sal ochroq bo'lishi mumkin. Buning uchun demakda quruq spirtdan foydalanamiz. Keling. Rasmda